Türkiye'deki ve dünyanın her kaysi yerlerindeki barlıq qarindaşlar teşekkürler, hayırlı olsun. Bugün biz bir yerde 2025 yılı 2. ayının 26. günü 2 saat hazır bir etrafında İstanbul'un Fatih Meydanı'nda yığılıp durduğumuz bizden bu kişide bu 2 saattir bu yerge gelişimizin asal sebebi Tayland'daki qarindaşlarımızın yani emmanlık ma'lum bo'lgandek Tayland'da hazırlık kadar 10 yıldan aşkan bir vaqt içinde 48 qarindoshimiz Tayland'da 2014 yılı Tayland tutilgandan keyin hozirgacha faqat şu Taylandga qanunsuz kiritilgan bir sebep bilan Tayland'da tutilib turilayotgan. Bu qarindoshimiz 10 yıldan aşkan bu vaqt içinde bu yerde her xil zulümni tatip yakın vaqtida belki Türkiye'ye kelib bizga o'xshash bir erkinlikka erishadigan narsani kutib turgan vaqtimizda lekin eng ashinish bir xabarlarimiz yaqin bir qancha kun ichida kelgan bo'ldi. Yani bu yerdagi qarindoshlarimizning Türkiye'ye kelish emas balki Xitoyga qaytarilganligi to'g'risida xabarlar kelgandi. Biz buni qarta bir necha kun ilgari bir necha hafta ilgari ham Anqaraga bordik. Mush to'g'risida Tayland konsulining oldiga berib Qaysaridan qarindoshlar kelgan bo'ldi, Istanbuldan kelgan bo'ldi, hammalar yig'ilib shu yerdagi Tayland konsuliga o'zimizning noroziligini bildirib bu qarindoshlarimizning Xitoyga agar qaytarilsa ochiq bir shaklda o'limga tutib berilgan bilan o'xshash bo'lganligini, oqibatning og'ir bo'lganligini tushundirgan. Bu chaqda hammalar anlaganlar sosyal medyada Tayland hükümeti qaytılmaydigan bo'ldi degan xabarlar tarqalgan bo'ldi. Biz biraz bu g'am endişelerimiz biraz pasaygan degan o'ylamagan. Bugün Tayland qarindoshlarimizdan shunday bir xabar keldi. 27-sila bu qarindoshlarimizning Xitoyga qaytarilganligi bildirilibdi. Yani qarindoshlarimizga hatto mashina bir narsalar tayyorlanib. Şuna biz asli aytganda texnik qarindoshlarimizni safarbar qilib bu zulmga yani bu zulmga qarshi bu qarindoshlarimizning bu o'limga bilinmaslik uchun texnik ko'p qarindoshlarimiz bilan bu yerga yig'ilmoqchi edik. Lekin aytganga saqlasak vaqt farqi sebep bilan biz aytadigan saqlasak Taylandda oldi burun tush vaqtlari bo'lgan, balki bu qarindoshlarimizni bu vaqtda qaytirganini bilishi mumkin. Shunga kecha bo'lsa-mu o'sha chiqalgan qarindoshlar hozir shu İstanbulning Fatih Meydanı'nda yig'ilib turibmiz. Biz oldi bilan biz Türkiye'de bo'lgandan keyin oldi bilan Türkiye davlatidan, Türkiye davlatimizdan o'shadagi har qaysi tashkilotlardan bar kuchi bilan mushu qarindoshlarimizni Xitoyga qaytarmaslik uchun qo'lidan kelishicha bir tirishishni so'raymiz. Undan keyin dunyoning har qaysi joylaridagi barliq Uyg'ur qarindoshlarimizdan va Uyg'ursever barcha qarindoshlarimizdan bu haqsizlikka qarshi, bu zulm qarshi o'zining qo'lidan kelgan bir tirishchilikni ko'rsatishni bu ko'rsatishni tilaymiz qarindoshlarımızdan. Bu yerga kelgan qarindoshlarımızdan Allah razı olsun. En oldi bilan hammamiz bir Allah'dan Allah'ın bir yardım bilan shu qarindoshimizning Xitoyning zolim Xitoyning qo'liga qaytib tushmasligini tilaymiz. Hamma bu yerga chiqadigan qarindoshlar, chiqolmagan bar qarindoshlar Rabbimizga duo qilib shu qarindoshimizni Allah öz bilan saqlab qolsin. Allah'ın razı olsun.